500 Collection'da yangi modeldagi pidjaklarimiz kirib kelishni boshladi, qizlar. Ko'rsanglar bo'ladi. Ko'ziga mos qilib ishlangan, yenglari ham, yoqalariga ham alohida e'tibor beringlar. O'tirishga, bu joyga borganda ham kiyishga bo'lgan pidjagimiz, tugmachalariga ham alohida e'tibor bersanglar bo'ladi. Juda ham bejirim qilib ishlangan. Bizda pidjaklarimiz juda ham mana har xil assortimentda kirgan. Aynan men kiyganim розовый rangi. Bu yoqda havo rangi, bu boshqacharoq model ekan. Bu yerda oq va бежевый rangida kirgan. Bu yerda har xil pidjaklarimiz, kofta, yubka variantlarimiz ham yangi modelida kirib kelishni boshlagan. Bemalol kuzgiga xarid qilsanglar bo'ladi. Hammasini matosi qalin matodan ishlangan, kuzgiga mos bo'lib. Mana bu ham yangi model. Qaranglar, qanaqa asal kofta yubkamiz kirgan, qizlar. O'tirishlarga ham, ana bu joyga borganda ham, ya'ni to'yga ham kiysanglar bo'ladi. Buni модный qilib, mana bu yerga toshini ozgina bo'rttirib kiyib olsanglar, to'yda ham shunaqa chiroyli turadi. Xullas, har xil modeldagi klassik forma fasonlarimiz ham New Choice Collection'da mavjud. Bemalol kelib, kostyumlarimizni, pidjaklarimizni qo'yib, kiyib ko'rib olib ketsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar, доставка xizmatimiz ham mavjud.